Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavfsizlik kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor Yakkasaroy tumanida joylashgan 4 xonali kvartira. Kvartiraning umumiy kvadraturasi 140 kvadrat metr. Novostroyka dom, Dream House tomonidan qurilgan sifatli dom. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Bu joyda mana prixoshka, podyezddan kirib kelish va chap tarafda sanuzel joylashgan. Bu kvartirada 4 ta xona va 3 ta sanuzel mavjud. Chap tarafda zal. Zalning razmeri 6x6 36 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Yaxshi remontdan chiqqan kvartira. U joyda koridor bo'ylab o'tganimizda chap tarafda zal va ikkita xona, ya'ni yonma-yon tushgan spalniya komnata, to'g'rida sanuzel, o'ng tarafda oshxona va bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda ota-onalar uchun ajratilgan spalniya komnati. Bu xonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Shu spalniya komnatining ichida joylashgan yuvinish xonasi. Joyda umumiy sanuzel. Kuxne saloya ko'rinishi. Va bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Demak, bu joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan Dream House domi 10 qavatli. Shu 10 qavatli domi 8-chi qavatida joylashgan 4 xonali kvartira. Kvartiraning umumiy kvadraturasi 140 kvadrat metr, 4 ta xona va 3 ta sanuzeldan iborat. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan, shu holatda sotiladi. Narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.